assalomu alaykum aziz obunachilar bugun qabulimda bir qiziq holat bo'ldi er xotin bir biridan o'sha sovib ketgan o'sha bir biriga yeah. moyillik yo'q to'g'risida bularni ehtiroslari yo'q bo'lib ketganligi to'g'risida ya'ni oilada endi ikkalovi juda ko'p oxirgi paytlar urushib qolayotganligini to'g'risida gap ketdi keyin man bolani o'zini tekshirgani qaradim kasbini so'radi man o'sha e, nimada ishlayman avtosleserman deb aytdilar juda e, e, yaxshi mutaxassis ekanlar nimalarni moshinalar odamlar deydilar haftalab mani kutishadi ya'ni juda obro'li o'zlariga ishongan juda aqlli o'sha avtoles no, ну ayoli bilan ikkalovini o'rtasida farq bor yechintirib qarayman desam birinchi nimaga e'tibor berdim qo'lga e'tibor berdim qo'llarni e'tibor bersam tirnoqlarni tagi hammasi moy qo'llar moy barmoqlar hammasi dag'al bo'lib ketib qolgan boshqa qilib boshqaib qolgan endi мозоль deymizyu haligi hamma hammayoq qado boshqa qilib man keyin so'radim o'g'lim mayli shunaqa ish ekan masalan amerikada ham ustalar ko'p hammasi qo'lqop qilib ishlaydi o'zini ehtiyot qiladi barmogiga bu benzin tegsa moy tegsa qonga so'riladi boshqa qiladi zaharlaydi shu narsalar to'g'rimi desam e bu qo'l bilane ishlashga o'rganganmiz bizlani ustozlar shuni o'rgatgan bu umr shunaqaqilib harakat qilaman deb keyin qo'li bilan aytdim yuzingga mundoq teg'izib ko'rgin keyin oldimda holatingga tegib ko'rgin o'zi boshiga de yoqmayaptimi ha yoqmayapti ho'p nima qiladi masalan qo'lingni yaxshilab parvarishlasang qarasang misol uchun erkaklar oxirgi paytda mana man o'zim ham salonlarga borganda boshqa qilganda yo ko'raman erkaklar m juda ko'p manikur qiladi salonga borishadi kimdir uyga chaqiradi de qo'liga juda katta e'tibor beradi man statistika bo'yicha bitta ma'lumotni aytib berdim ayollarni o'rtasida e, mana shu deymiz so'rov o'tqazilgan shu so, so'rov o'tkazilganda erkaklarni eng o'sha sizga yoqadigan seksual joylarini aytib berayng desam bilasizmi qayerda aytgan birinchi barmoqlarini qanchalik chiroyli barmoq o'sha ухоженный barmoq bo'lsa shu ekan undan keyin erkak kishini o'sha orqasini aytishyapti qanchalik chiroyli bo'lsa shu yoqadi keyin husni boshqa narsa demak o'sha barmoq judayam katta rol o'ynar ekan endi buni bilamizki qachon nima uchun ayol kishini ham agar barmoqlari chiroyli bo'lsa ko'ringan bo'lsa erkak kishiga ham yoqadi keyin bizda o'sha so, erkak kishi ayoliga chiroyli gaplar boshqa qilgandan keyin aytamiz peytin qiladi quchoqlaydi o'padi yuziga tegadi ko'kragiga qiniga tegishi mumkin klitriga tegadi bu dag'al barmoq bilan tegganda bu nimadi unda ehtirosini oshiradimi yoki bir qanaqadir dirkanch yoki o'sha o'ziga отвращение deb aytamiz chaqiradigan holat chaqiradimi albatta xuddi shunaqa badanga qo'l teggandan keyin u agarda yoqimli bo'lmaydigan bo'lsa albatta xotin kishida отвращениa chaqiradi man shu gapni gapirganda yig'labyubordi qiz ha nimaga desam man aytolmayman boshqa qilolmayman bu narsalarni deyapti haqiqatdan o'sha man endi eslayapman mana bir necha yildan beri turmush qurganimizdan beri bizada фaктiheski peyting yo'q ya'ni tayinlashyo o'zlariga masalan shu nafslarni qoldirish kerak bo'lsa chopillab o'sha mani ushlab olib ustimga chiqadi ну qo'polroq aytsa o'zini ishini bitiradi teskari qarab uxlaydi bo'ldi shu boshqa unaqa narsa yo'q bu manga oldin mani yaxshi ko'rmaydi faqat o'zini qondirish uchun qaraydi degan miyaga miyaganaqa fikrlar kelardi boshqa qildirardi endi haqiqatdan deydi moddiy bizani muammomiz yo'q uyda hamma narsa bor ikkita bolam bor sularga yetarli hamma narsa bor sanga yana nima yetmayapti ba'zida mani mana shunaqa urishib tashiydilar ya'ni man qo'polman haligi kayfiyatim yo'q chiroyli ularni kutib olmayman boshqa qilmayman ya'ni ayblar juda ko'p deb aytadilar man qatdan deydilar o'zimdan ichimdan deydilar kayfiyat topayki man deydilar o'sha o'rinda yo boshqa joyda rohat olmasam man erimdan boshqa kim yana qaraydi ya'ni bular oila ham shunaqa yaxshi tarbiyali oila shu xudoni biladigan oila demak bolani o'zida shunaqa man tushuntira boshlaganimda sal anaqa jiddiylashib bu hezalaylar qiladigan ishku deb qoldilar ya'ni голубойlar yoki hizale bularni namasida erkaklar manikyur qilarkan qo'liga to'xtab turing dedim bo'lmasam biza mana qo'l bilan ishlaymiz bemorlarni ko'ramiz masalan xirurglar operatsiya qilishadi hammasi bu barmoq sezuvchanligi ishlashi juda yam ma'lum e, nima qiladi shu siz ham agar o'zizga qarasangiz boshqa qilsak ya'ni tushuncha o'zi teskaridan noto'g'ri tushuncha borki demak qo'lga qaradigan odamlar erkaklar demak mana shunaqa noto'g'ri haligi uh, yo'nalish olgan orientatsiyasi buzilgan odamlar qaraydi unda tushuncha bor ekan de, shuning uchun man birinchi bo'lib aytmoqchi bo'tganim bu hamma erkaklarga qaraydi a shunaqa bo'ladigan bo'lsa birinchidan uh, soqol olamiz o'zimizga qaraymiz har doim dush qabul qilamiz boshqa qildiramiz erkak kishini ham qo'li hech qachon unaqa dag'al bo'lib tirnoqlarni tagida haligi moyla bilan yuradigan bo'lsa bu yaxshi emas ko'chada ko'rganda ham boshqa qilganda ham o'shandan ovqat yeysiz boshqa qildirasiz demak o'zini tirnog'ini qo'llarini o'sha saqlash kerak uni ham saqlash yo'llari bor ish boshlashdan oldin moy surib olish mumkin yoki o'sha har xil qo'lqoplar bor o'zigizga mos keladigan o'sha masalan kimdir rezinka qo'lqop bilan ishlaydi kimdir o'sha xb qo'lqoplar bilan ishlaydi har qanaqa biza mana en xirurglar bilasizlar qo'lqop kiyib juda juda nozik ishlarni qilishadi sezuvchanlik ham o'zgarmaydi boshqa qildirmaydi demak o'sha qo'lqopni ishlatish kerak qo'lni ehtiyot qilish kerak o'sha qo'lni parvarishlasangiz ayolizga tegganingizda misol uchun yaxshi bo'ladi bunda ayollarga ham juda yham nima haligi ayol ham yetib qoldi mana man lak surmayman lekin bizada chunki tarat oladigan bo'lsam lak surgan bo'lsam bo'lmasa ekan ha ho'p yaxshi lekin bizada xina degan narsa bor boshqa degan narsa bor ayollar o'ziga qarash kerak qo'lda o'sha juda judayam chiroyli qilib аккуратный qildirib o'sha manikyur qilib yuradigan bo'lsa u ham peting qilayotgan paytda biz aytamiz erkaklarda eng nodir joy eng kerakli joyi ham mana shu moyani atrofi bo'ladi o'sha ayol kishi olatda o'zi bilan moyagini qo'l bilan birga o'sha har doim peyting paytidi silab o'sha yaxshi harakatlar qiladigan bo'lsa erkak kishida ehtirot ikki uch barobarga oshadi agar shu narsani qildirmagan erkak bir o'zi yotib ko'rsinchi shunaqa narsani ayoli qilib bersin qo'li tekis nima bilan ehtiroslari juda oshadi ayniqsa mana haligi yaxshi kuchli eraksiya bo'lmaganda ozgina o'sha hayot ko'rib endi masalan xotiniga o'rgangan xotini shunaqa chuqur ehtiros chaqirmayaptiyu lekin mana mana shu harakatlarni qiladigan bo'lsa o'sha narsalar miyaga yoziladi uh, ketma ketlik bo'yicha odamda o'sha reflekslar hosil bo'ladi o'sha tegganda ehtiroslar kuchayadi siz ham xuddi shunaqa o'sha ayolni ko'kragiga tegganda yoki o'sha nozik joylariga tegganda agar qo'llaringiz o'sha dag'al bo'lsa xunuk uh, ko'rinadigan bo'lsa ko'zi bilan ko'radiku bu narsa u ayol kishini ehtirosini oshirmaydi hech qachon qora moyli o'sha dag'al nimalar bilan uh, ko'kragiga tegadigan bo'lsa u xuddi shunaqa yomon bo'ladi man uyalib bechora gapirolmayapti boshqa qildirlmayapti baribir mani gapimdan keyin o'sha yig'lab yubordilar shundan hamma narsa muama'lum bo'ldi man, man eriga to'g'rilab tushuntirib berdim boshqa qildim bu yerda doktorni sizga hech qanaqa uh, foyda beradigan sizda patologiya joyi yo'q albatta bu yerda birinchi nima qilish kerak o'sha barmoqlarni uh, yaxshilab ухажать qilish kerak man aytdim borib bir kun manikyur qildiring deb undan keyin o'sha ko'rasiz o'zingiz ham qo'liz qanaqaligini nima bo'lganini boshqa qilgan i doimiy o'sha har o'n kunda yo o'n besh kunda bir sal manikyur qildirib yoki kerak bo'lsa toptiring manikurlar bor uyga kelib qilib beradi salonga borib bitta bittata joydan topib olsangiz bo'ladi erkaklar hozir juda ko'p aqli kirgan tushunadigan erkaklar hammasi qo'lini qarab boshqa qildirib yuradi hech qanaqa bu manikyur degan narsa bu bir qanaqadir orientatsiyasi buzilgan odamlarga xos narsa emas bu oddiy har qanaqa odam qiladigan gigiyena shuning uchun qo'lni e, kremlari bor yumshatadigan ho'llab beradigan kremlar bo'ladi uni e, nimalardan albatta olib qo'lga oyoqga albatta krem ishlatish kerak qo'l yumshoq bo'lsa o'sha so, dag'allik ketadi asta sasta man yana uh, bir ikkita dorilarni ham aytdim tezroq o'sha yarachilar bitib ketishi uchun keyin o'sha manikyurga borib hamma mazollarni olib tozalab tirnoqlarni olib tekislab boshqa qilib beradigan bo'lsa uni полировка qilib beradigan bo'lsa erkak kishini qo'li toppa toza bo'ladi muammo yo'q перчатка bilan ham bemalol ishlatsa bo'ladi yaxshi sifatli перчаткаlar bor butun kunga yetadi agar kerak bo'ladigan agar u yirtilishi mumkin boshqa qilishi mumkin boshida o'rganmagan odam tilib olishi mumkin yechib tashlang boshqasini taqish kerak agarda o'sha Iı, man aytayotgan narsalarga e'tibor beriladigan bo'lsa erkak ham ayol kishi ham bir biriga berayotgan o'sha petin paytdagi harakatlari ehtiroslarni to'g'ridan to'g'ri oshirib beradi bir biriga yoqadi ya'ni o'rtada garmoniya topishga yaxshi yordam beradi har bir oilada o'sha er xotin yaxshi garmoniyaga erishsa bu oila baxtli bo'ladi bugun qisqa bo'lsa ham shu to'g'risida ma'lumot berdirib qo'ymoqchi edim e, bu zarur narsa gigiyena va tibbiy bilimlar oshirish uchun kerak bo'lgan ma'lumot ko'rsatuv to'g'risida o'zingizni fikringizni albatta kommentariyalarda birdan o'ngacha bo'lgan ball orqali bildirasiz degan umiddaman xayr salomat bo'linglar